hozir chiqayotgan yangi rejissyorlarga fikringiz? Masalan, birontasini men rejissyor deb hisoblamayman, bu bir. Aha. Lekin umid aka, siz haqingizda uzun quloq gaplar ham bor. So'kib qo'ymay, haqorat qilib qo'ymay deb o'zimni yo'qotib qo'yaman. Nima qilayman? Qaltiroq bosish boshlaydi. Bahrom Yoqubov bilan ozgina ziddiyatli mojaro bo'lgan ekan. Bir rolga taklif qila turib, keyin o'zingiz bilan kelishgan holda Alisher Usmonov degan aktyorni sizning rolingizga olgan ekan. O'sha kiyovgarchilik, jahl qilishlar moda bo'libdi hozir aktyorlarda. Chala mafiya, mafiya bo'lib mafiya emas, o'zidan o'zi osmondan taqqa-tarashib tushgandek boylar. Ahad Qayyum haqida gapirmadim. Ahad Qayyum tinchgina she'rlarni yozib yurish kerak edi. Ahad Qayyum agar meni ko'rayotgan bo'lsa, ukam kino olishni yig'ishdi. Borsang oyog'ingni sindiraman. Hozir bitta taniqli odamni olishadi, qolgan hammasi sponsorlar. Uydan chiqib ketib qolganman, shu gapni eshitmay qadim. Urushganidan. Endi maktab ochib olib, aktyorlarni tarbiyalash, kim qo'yibdi senga, demoqchiman-da. Instagramda bu mag'ur epizodlarni PR qilib qo'yib, bilmagan peregrinni, naigrinni, hatto bir nidaigrinni bo'lsa ham deydi. Kinoni ko'rganimdan keyin o'shatga ko'chadagi qalang'i, qasang'i, kecha ko'chada uni qo'lidan buni qo'liga o'tgan Instagramda zvezda bu podpishikka qarab kino olish qattiq yig'ishtiringlar o'rtoqlar. Sizlar kinoni xor qilishdi, o'zingizlarni hissiyotlarni qo'shmang. Isketikada yuradigan, shallaqi, og'zi buzuq, reputatsiyasi vobshe buzilib ketgan qizlarni kinoga olib chiqish yig'ishtiringlar bu sahna. Ijtimoiy tarmoqlarda bergan intervyuingizda judayam qizlarni tez sevib qolaman. Bu kelgusidagi bo'lg'usi oilangizga ta'sir qilmaydimi? Bitta mana bir qizni chaqirib kelishadi. Bu kartinada ayolim ham ishlash kerak edi. O'sha green bo'yicha. Qanaqadir munosabat qilmoqchi bo'lganimda nimadir nito narsasi chiqib keladi. Kimdir chiqat bo'lib qolsa, ar tashlab ketasan. Prosta rahming kelgandan mani anaqa olib o'tirishing mumkindir. Prosta gapirgan gapiga javob bera olmayman. Tavba qildim, men haqorat qilmoqchi emasman. Haqiqatga tik qaraydigan inson deb aytishdi. Faqat kelib sasib o'tiramiz, quyoshda, obязательно ko'chada bo'ladi suyunki. Mashinada o'tiramiz, terliymiz. Shunaqa janjal ko'tardim. Mana yana janjal kashimdan bitta joyi. Xullas, nevigidniy aktyorman dedi. Palonchiman, jonim senga fido degan odamlarni haqiqiy yuzini ko'rdim. Aytlikchi, kayf qilib yuradigan odam. Ha, men juda qattiq siqildim bu borada. Yurishim o'zi kayfga o'xshaydi. Ko'pchilik bilan oldim kelib, rasmga tushay deyishki uyaladi. Taqdir taqazosi bilan. Bu o'zimning lichniy hayotiy problemam. Operatorlar aktyordan zo'r o'ynab beradi. Chunki shunaqa darajada ko'raveradiki, yo'q qochib tur, mana qanaqa qilib, shunaqa o'yinga beradi, u aktyor ham damin ol. Fatxulla akam rahmatli ham o'sha yerda borlar. Xalqimizga o'xshab kino ko'rib ham yig'lavoshim. Zarina Nizomiddinova. O'xshatishgan, maktab paytidan, men ukasimdan qolda yurdim. Radon ukasimdan yurdim, qizlarga yoqish uchun. Endi do'dir-so'ndirlarga o'xshab qolib, o'zimni qanaqa tutishni bilmay, menga juda ham pul muhim edi. Men o'shanda sal jizzakilik qilib qo'ygandim. Pul nimalar qilmaydi deysiz? Qizg'anamiz. Kimdir xor, zor, nonga zor, kimdir pulni ustida chiqayotdi, chichqon yeryapti. Qanaqa yashash kerak edi Alisher? Nima qilish kerak edi? Bilmay qolganman deydi. Kino bu ishonasizmi? Bu xuddi meditsinaga o'xshagan, hokimiyatga o'xshagan bu bitta katta baza. Nima qilaman? Kimman?